Shomurodov va Fayzullayev kechagi bahsda qanday statistika qayd etdi? Turkiya Superligasining 25-turida Nuriy Shahin boshqaruvidagi Istanbul Başakşehir o'z maydonida Geziotepe'ni 2-1 hisobda mag'lub etib, juda muhim 3 ochkoni qo'lga kiritdi. Bellashuvda O'zbekiston milliy jamoasining ikki vakili Eldor Shomurodov ham Abbosbek Fayzullayev ham o'yinni asosiy tarkibda boshladi. Uchrashuvda Eldor Shomurodov 90 daqiqa to'liq harakat qildi. Abbosbek esa ikkinchi bo'lim avvalida almashtirildi. Lekin u maydonda bo'lgan 45 daqiqa ichida ham o'z izini qoldirdi. Birinchi gol epizodida assist muallifi bo'ldi va jamoasiga ustunlikka yo'l ochib berdi. Eldorning raqamlari shuni ko'rsatyaptiki, u faqat hujumda emas, jamoaviy ishda ham ko'p mehnat qildi. Taklar, pas kesish, to'pni qayta olib berish hujumchi uchun bu juda muhim ko'rinmas ish. Shuningdek, unga nisbatan 3 marta qoida buzilgani ham raqib himoyachilari uni to'xtatish uchun qattiq o'ynaganini anglatadi. Abbosbekning statistikasida eng yorqin nuqta pas aniqligi va yaratilgan imkoniyat. Qolaversa 45 daqiqada 3 ta takl qilish uning faqat kreativ emas, balki pressing va to'p olib qo'yishda ham foydali bo'lganini ko'rsatadi. Ya'ni u to'p bilan ham, to'psiz ham ishlayapti. Xulosa qilib aytganda, Başakşehir uchun bu g'alaba jadvalda juda qimmat. Biz uchun esa yana bir yoqimli xabar. Legionerlar o'yinda bor kuchini berdi. Biri 90 daqiqa jamoa uchun ishladi. Biri esa yarim taym ichida assist bilan farq qildi. Endi navbatdagi imtihon. Keyingi o'yinda ham shu tempni ushlab qolish.